Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi, ya'ni differensial geometriya mavzuimizning bitta turi, ya'ni ochiq va yopiq to'plamlar. To'plamning ichki nuqtasi va uning xoslari haqida, demak, bugungi mavzumiz shu vaqtda to'xtalib o'tamiz. Mavzumiz o'tishdan maqsad, demak, quyidagi rejalar asosida o'tamiz. Ya'ni birinchi rejamiz ochiq to'plamlarning tarixi, ochiq to'plamlar tushunchasi hamda ya'ni ochiq to'plamlar haqida misollar. İkinci mavzumuz yopiq to'plamlar tushunchasi va ularning xosalari va ularga doir misollar. Üçüncü rejamiz esa to'plamning ichki nuqtasi va ularning xosalari va misollar. Demak, quyidagi mavzuni o'tish uchun quyidagi ta'rifni bir eslab o'tamiz. Ya'ni birinchi ta'rif topologik fazo deb x to'plam va shu to'plamning quyidagi shartlarni qanoatlantiruvchi tavuk kısım toplamla oylasından ibaret x tavu cüftlikke aitledi. Mana şu topologik fazla buluş uçun, yani topologik fazla deyip, mana şu üçte şartına kalıplandırıcı. Yani birinci şartımız, yani boş toplam tavuğa tekişli buluş gerek. Bütün fazla tavuğa tekişli buluş gerek. Mana birinci şartımız. İkinci şartımız ise tavuğa tekişli bulgen. Yani u bir hamda u iki to'plamlarning kesishmasi ham, ya'ni tavuga tegishli bo'lishi kerak. 3-chi xossamiz esa tavuga tegishli bo'lgan qism to'plama oilasini olsak, o'sha qism to'plamlarning oilasining jami hammasi birlashmasi yana tavuga ham cheklay ham bo'lishi mumkin, cheksiz ham bo'ladi, cheksiz ham chegarasi yo'q. Bo'lsa, demak, bu ham tavuga tegishli bo'lishi kerak. Mana shu 3ta shart bajarilsa, demak, bunda ekstra demak topologik fazo deyiladi. Uning elementlari esa fazoning nuqtalari deb ataladi. X to'plamning tavu oilaga tegishli elementlari X fazoning ochiq to'plamlari. Tavu o'z, demak, tavu oilaning o'zi esa X dagi topologiya deb ataladi. Ochiq to'plamlar oilasining, ya'ni 1-chi va 3-chi xosalari quyidagi ko'rinishda ham keltirish mumkin. Ya'ni birinchisi bo'sh to'plam va butun fazo ochiq to'plamdir. Ikkinchisi ikkita ochiq to'plamlarning kesishmasi yana ochiq to'plam bo'ladi. Uchinchisi esa ixtiyoriy sondagi ochiq to'plamlarning birlashmasi esa yana ochiq to'plam bo'ladi. Ikkinchi xosadan, demak, ixtiyoriy chekli sondagi ochiq to'plamlarning kesishmasi yana ochiq to'plam ekanligi kelib chiqadi. Ya'ni biror butun fazoda biror nuqta va biror, ya'ni x to'plam biror ochiq to'plam uchun mana shu shart bajarilsa, u holda u to'plam x nuqtaning atrofi deb ataladi. Ya'ni birinchi tarafni keltirib tasdiqni keltirib o'tsak, demak, agar v to'plamning ixtiyoriy nuqtasi shu to'plamga tegishli biror ux atrofga ega bo'lsa va faqat shu holda v to'plam ochiq to'plam deyiladi. De, haqiqatdan ham v ochiq to'plam bo'lsin. Tasdiqni, demak, isbotlashimiz uchun, demak, v ochiq to'plam bo'lsin. Ixtiyoriy nuqta uchun, demak, x ning shunday atrofini, demak, v deb olamiz. Aksincha, ixtiyoriy x nuqta uchun v ga tegishli bo'lgan ux atrof mavjud bo'lsin. Demak, ya'ni yuqoridagi 3-chi xossamizga ko'ra, ya'ni bularning hammasi bir v ga teng ochiq to'plam bo'lib kelib chiqadi ham xossaga ko'ra, demak, ochiq to'plam bo'ladi. Ya'ni bizga v bo'sh bo'lmagan ochiq to'plam hamda topologik fazo berilgan bo'lsin. Shartga ko'ra, ixtiyoriy x tegishli v nuqta uchun shunday ux, ya'ni tegishli v ochiq to'plam topilib, mana shu shartga o'rilib bo'ladi, mana shu yuqori shartga o'rilib bo'ladi. Agar x nuqtani ve ochiq to'plam bo'yicha sijitib chiqsak, u holda mana shu tasdiqimiz, demak, birinchi yuqoridagi tasdiqimiz, demak, isbotlanadi. Mana endi, demak, ikkinchi ta'rifga o'tsak, aytaylik, x tavu topologik fazo berilgan bo'lsin. Agar biror bir f to'plamning to'ldiruvchisi ochiq to'plam bo'lsa, demak, ochiq to'plamimiz u holda f to'plam topologik fazoda yopiq to'plam deyiladi. Demak, biror bir to'plam ochiq to'plam bo'lsa, uning to'ldiruvchisi esa, masalan, demak, yopiq to'plamligi kelib chiqadi. Yuqorida aniqlangan barcha yopiq to'plamlar oilasini, demak, bizlar x
Xi bilan belgilaymiz. Probabil belgilash kerak, demak Xi bilan belgiladik. De Morgan formulasiga qonuniga asosan birinchi va uchinchi hosillarni inobatga olsak, barcha yopiq to'plamlar oilasi Xi uchun quyidagi hosillarga ega bo'lamiz. Ya'ni birinchi hossa butun fazo Xiga va bo'sh to'plam ham shunga tegishli. İkincisi, agar demak Xiga tegishli bo'lgan demak to'plamlar olsa, ularning birlashmasi ham nimaga tegishli bo'lishi kerak? Demak Xiga tegishli bo'lishi kerak. Demak üçüncüsü ise demak Xiga qism bo'lgan barcha to'plamlar oilasini olsak, ularning demak chekli tasi yoki cheksiz tasini kesishmasi ham nimaga? Demak Xiga tegishli bo'lishi kerak. Bu hosillar quyidagicha ham ifodalash mumkin. Birinchisi butun faza va bo'sh to'plam yopiq to'plamdir. İkincisi ikkita yopiq to'plamlarning birlashmasi yana ochiq to'plam, yopiq to'plam bo'ladi. Uchinchisi ixtiyoriy sondagi yopiq to'plamlarning kesishmasi yana yopiq to'plam bo'ladi. Mana shu 3 ta hosillarni demak quyidagicha isbotini ko'rib o'tamiz. Ya'ni birinchi hossamizni isbotini ko'ramiz. Ya'ni birinchi yuqoridagi oldingi birinchi shartimizga ko'ra mana bo'sh to'plam hamda demak butun fazo tavga tegishli edi. Ularni demak yopiq to'plam bo'lish uchun tarifni eslab o'tamiz. Ularni to'ldiruvchisini qaraymiz. Ya'ni bitta to'plam ochiq demak tavga tegishli bo'lgan barcha to'plamlar ochiq to'plam deb ularning to'ldiruvchisini qaraymiz. Butun fazodan bo'sh to'plamni ayirsang, demak butun fazoni o'zini beradi. Ya'ni bo'sh to'plam ochiq to'plam bo'lgan uchun uni to'ldiruvchisi butun fazoni berdi. To'ldiruvchisi esa yopiq to'plamdagi kelib chiqadi. Ikkinchisi ya'ni x ham topologiya tegishli bo'lgan tavga tegishli bo'lgan uchun bu ham ochiq to'plam edi. Uni to'ldiruvchisi esa yana bo'sh to'plam bo'ladi. Shu demak mana shu shart qanoatlantiradi va birinchi hossa isbotlanadi. Ikkinchi hossani ko'rib isbotlash uchun de Morgan formula Morgan formulasidan foydalanamiz. Aytaylik, demak, Xiga demak tegishli bo'lgan ikkita to'plam berilgan bo'lsin. Tarifga ko'ra, har bir demak ikkita, ya'ni iimiz 1 dan 2 uchun shunday. Ya'ni to'ldiruvchisini olamiz butun fazodan, ya'ni F1 bilan F2 ni demak to'ldiruvchi sifatida ayirib olyapmiz, ya'ni o'shani to'plam sifatida U deb ochiq to'plamni olamiz. Bunda F1 bilan F2 birlashmasi mana shuni qaraymiz, mana ko'rinishda. İkkita ochiq to'plamning kesishmasi, demak, orqadagi qaragan payt yuqoridagi ikkinchi shartga ko'ra ochiq to'plam deb olib ketuvdik. Bu hossaga ko'ra ekanligidan mana bu F1 bilan F2 ni demak yopiq to'plamdagi kelib chiqadi. Uchinchining isboti esa ixtiyoriy to'plamlar yopiq to'plamlar oilasini olamiz, ya'ni berilgan bo'lsin. Yuqoridagi tarifga asosan ixtiyoriy alfa tegishli A uchun mana shu ochiq to'plam bo'lsin. Buni ochiq to'plam deyishli sabab mana bu yuqoridagi demak yopiq to'plam bo'lgani uchun butun fazodan demak o'sha to'plamni ayirsa, demak yopiq to'plam bo'ladi. De Morgan formulasidan foydalanib, u holda kesishmasini qaraymiz. Kesishmasini olsak, kesishmasida demak mana bu ko'rinishda bo'ladi, keyingisi esa mana bu ko'rinishda olamiz. Uchinchi hossaga ko'ra, ya'ni birlashmasi ochiq to'plamligi uchun mana shu kesishmasi yopiq to'plam ekanligi kelib chiqadi. Ya'ni mana shu ko'rinishda bo'ladi. Topologik fazoning 3-chi hossasiga ko'ra, demak, chekli birlik cheksiz tasining birlashmasi ham yana o'shaga tegishli bo'lsa, dan bunisi kelib chiqadi. Uchinchi ta'rifimiz bir vaqtning o'zida ham ochiq, ham yopiq to'plam to'plamning to'plamlar ochiq, yopiq to'plamlar deyiladi. Demak, bir vaqtning o'zida ham ochiq to'plam, ham yopiq to'plam bo'lsa, bu to'plam ochiq va yopiq to'plamlar deyiladi. 4-chi ta'rif. Agar x nuqtaning har bir demak x atrofida mana shu to'plamning kamida bitta nuqtasini o'z ichiga olsa, ya'ni mana kesishgan paytda bo'sh to'plam, ya'ni element bor degani kesishmasi bo'sh to'plam bo'lmasa x nuqta n to'plamning urinish nuqtasi deyiladi. X tavo topologik fazodagi n to'plamning barcha urinish nuqtalari to'plami mana shu orqali yo bo'lmasa demak mana bu kabi belgilanadi, yo bo'lmasa ustiga chiziqcha ham alohida kabi belgilanadi. Bu yerga keltirilmagan. Tarifdan ko'rinadiki n to'plamning har bir nuqtasi
şu toplamı oruç noktası bulsa buladı yani manaşı şart kurulu bularken. İkinci tasdik. En toplam yapıq buluşu uçun onun oruç noktaları demek çünkü şart bacarlışı zarur ve yeterli. Birinci teoremi ispatlaşmak için zarurluğunu görüyoruz. Keyingisi ise yeterliğini görüyoruz. Zarurluğu nimalardan ibaret. Aytaylik demek M toplam X tabi fasada biror bir yopiq toplam bo'lsin. Bu holda uning to'ldiruvchisini biror bir G toplam ochiq toplam bo'lsin. İhtiyori X ya'ni ochiq toplamda bironta element olamiz. Nuqta ichki nuqtasi ekanligidan bu nuqtaning shunday atrofi mavjudki, mana u X atrofi mavjudki. Demak, u G ga qism bo'ladi. Bu esa ixtiyori X tegishli ham butun fazodan M to nuqtaning M toplam uchun demak uruş nuqtasi emasligini bildiradi. Demak, mana bu o'rinda tenglik o'rinligi kelib chiqadi. Yetarligi faraz qilaylik, N toplam o'zining yopig'i bilan ustma-ust tushsin. Ya'ni mana shu yer tenglik o'rinligi bo'lsa. Bu toplamning yopiq ekanligini ko'rsatamiz. Buning uchun to'ldirma toplamdan ixtiyoriy mana shu nuqtani olamiz. Bu y nokta şu toplamın uruş noktası emasligidan shunday u y ya'ni o y atrof mavjudki y ning atrofi mavjudki mana shu o'rinli bo'ladi munosabat. Y noktaning ixtiyoriyligidan mana shu toplamın ochiq ekanligini kelib chiqadi. Demak M yopiq toplam ekan, ikkinchi tasdi ham isbotlandi. Demak yuqoridagi oldingi ta'riflarimizdan yopiq toplam ochiq toplamga asosan demak zarurligi hamda yetarligini isbot qildik. Keyingisi aytaylik A va B toplamlar X tavi topilib fazada qism toplamlar bo'lib mana shu shart bajarilsa. Bu holda mana shu demak o'rinli bo'ladi. Haqiqatdan ham A B'ning qism ekanligidan A toplamning barcha uruş nuqtalari B toplamning ham uruş nuqtalari bo'ladi. Demak, mana shu munosabat o'rinli ekan. 3-chi tasdiq. Ixtiyoriy topologik fazoda ixtiyoriy A qism X mana bu toplam berilgan bo'lsa, bu holda A toplam uchun quyidagi shartlar teng kuchli bo'ladi. Ya'ni birinchisi X nuqta A toplamga tegishli. Uruş nuqta demak A toplamga tegishli. Ikkinchisi X nuqtadagi ixtiyoriy baza ixtiyoriy elementni uchun mana shu tenglik o'rinli. Uchinchisi X nuqtada shunday baza mavjudki, shu bazaning ixtiyoriy elementi uchun mana shu shart bajariladi. Mana shu tenglik bajariladi. Mana shu demak, shulardagi tasdiqlardan quyidagilarni isbotlab o'tamiz. Birdan ikkinchi teskarisidan faraz qilamiz. Ya'ni X nuqtadagi baza uchun shunday element topilib, mana shu bo'lsin, ya'ni u bilan A'ning kesishmasi bo'sh to'plam bo'lsin. Bu element X nuqtaning ochiq atrofi bo'ladi. Bu esa X nuqta A to'plamning uruş nuqtasi emasligi kelib chiqadi ta'rifga ko'ra. Demak, bu agar tegishli emas, bu esa birinchi shartga zid. Ikkinchi tasdiq, demak, ikkinchidan uchinchini keltirib chiqamiz. Buning isbotini oddiy, demak, oldin yana birinchiga asosan, demak, oddiy qilib ketyapmiz, chunki birinchining o'zi 3dan 1 ni isbotlamoqchi bo'lsak, urush nuqtasi tarafdan bevosita kelib chiqadi. Demak, ana shu 3 ta, demak, tasdiqlardan 3 tasini isbotlashimiz uchun birinchini isbotlasak, qolgan 2dan 3ni ham isbotlashimiz juda oddiy. O'quvchilarga buni mustaqil ta'rif sifatida beramiz. 3dan 1 ni esa, demak, ana shu bittasini isbotladik, qolgan 2tasini esa mustaqil ta'lim, ya'ni ugas va sifatda bersak, talabalar bemalol isbotlaydi. Endi birinchi natija, agar u ochiq to'plam va uning kesishmasi bo'sh to'plam bo'lsa, bu holda mana shu tenglik o'rinli bo'ladi. Agar u va b o'zaro kesishmaydigan ochiq to'plamlar bo'lsa, u holda ularning demak, kesishmasi ham bo'sh to'plam bo'ladi. Demak, mana shu natijani demak quyidagicha isbotlashimiz mumkin. Demak, birinchi teskaridan faraz qilamiz. Aytaylik shunday x nuqta mavjud bo'lsinki, mana shu demak o'rinli bo'lsin.
bundan x ga tegishli bo'lsa, demak, mana shu ga ega bo'lsa. 3-chi tasdiqqa ko'ra, mana bunisi esa kesishmasi bo'shdan quruq emasligi kelib chiqadi. Bu esa qilgan farazimizga, ya'ni teskariga zid. Ikkinchisi, bizga u va v o'zaro kesishmaydigan ochiq to'planma berilgan bo'lsin. Faraz qilaylik, ularning mana shu shart tenglikda demak kesishsin. U holda shunday x nuqta mavjud bo'lsinki, mana bu tenglik, ya'ni x tekshli u kesishma, ya'ni nuqtasi bo'ladi. Bunda x tekshli u x tekshli shu ko'rinishda ega bo'lamiz. X tekshli undan x nuqtaning shunday boshqa demak atrofi mavjudki, mana bu ko'rinishda bo'ladi. X tekshli undan x nuqtaning urush nuqtaligidan, demak, kesishmasi bo'sh to'plam emasligiga kelib chiqadi. Bunda kelib chiqishidan esa bundan esa, demak, u bilan v'ni kesishmasi ham bo'sh to'plam emasligiga kelib chiqadi. Bu esa natija shartiga ko'ra zid. Natijada qolgan qismi esa kabi isbotlanadi. Yuqoridagi kabi isbotdan birinchisi, demak, nima qilindi? Isbotini ko'rib o'tdik. Keyingi tasdiqlarni operatorlar quyidagi xossalarga ega, ya'ni birinchi xossa demak berilgan, ikkinchi xossa ham mana bu ko'rinishda, uchinchi xossa esa arab to'plam birlashmasining demak urush nuqtasi, ularning har bir urush nuqtasining demak birlashmasi. Keyingisi ham esa demak mana shu tenglik xossasida o'rinli bo'ladi. Mana bu yuqorida demak 3-4tilardan demak har bittasini isboti ko'rib o'tilgan. Ana isbotlarga demak to'xtalib o'tilmaymiz. Bu avvalgi mavzularga o'xshash. Demak 4tasi ham ko'p isbotlari ko'rib o'tilgan. Demak 5-chi tarafga o'tamiz. Biror x tegishli a nuqtani shunday atrofi mavjud bo'lsa-ki, ya'ni atrofi a ga qism bo'lishi shart bajarilsa, u holda x nuqtaga a to'plamining ichki nuqtasi deyiladi. A to'planing barcha ichki nuqtalar to'plami, demak int a kabi belgilanadi. Mana shu taraflarda demak quyidagi tasdiqni keltirib chiqarish mumkin. Ochiq to'plam bo'lsin, demak u ochiq to'plam bo'lsin. Demak ochiq to'plamni, demak barcha ochiq to'plam barcha urush nuqtalari demak unga tegishli bo'lishi zarur va yetarli. Buni isbotini ko'rib o'tamiz. Faraz qilaylik, bu to'plam topologik fazada ochiq to'plam bo'lsin. Birinchi Oyak demek ki tasdiqimizga ko'ra, mana bu x tekshli nuqta uchun shunday atrof mavjud bo'lib, demak mana bunga qism bo'ladi. Demak, bundan mana bu x ham intega tegishli ekanligi kelib chiqadi zarurligi. Ikkinchisi, aytaylik, demak barcha ichki nuqtalar to'plami, demak u ga teng bo'lsin. Bu holda ixtiyoriy mana shu nuqta uchun shunday atrof topilib, atrofdan demak mana shu shart bajariladi. Birinchi tasdiqqa ko'ra u ochiq to'plam, 5-chi tasdiq mana bu kriteriyga ko'ra demak isbotlandi. 6-chi tasdiqimiz. Tasdiq x nuqta int a barcha ichki nuqta to'plamida demak yotishi uchun x ning shunday u atrofi topilib, mana shu shart bajarilishi zarur va yetarlidir. Demak birinchi zarurligini ko'rib o'tamiz. Asli demak x nuqta int a da yotsin. Bu holda ichki nuqta ta'rifiga ko'ra shunday x nuqtaning shunday u atrofi topilib, mana shu shart bajariladi. Endi yetarligi x nuqta shunday atrofiga ega bo'lib, mana shu shart bajarilsin, u holda demak x tegishli int bajariladi yuqoridagi ta'rifimizga ko'ra. Ya'ni 1-7 tasdiqqa ko'ra ixtiyoriy, ya'ni 7-chi tasdiqimiz. Ixtiyoriy a x to'plam uchun quyidagi tenglik o'rinli. Mana bu tengligimiz bor. Mana shu tenglikni isbotlaymiz. Ixtiyoriy demak x barcha ichki nuqtalar to'plamiga tegishli bo'lsin. Olaylik, u holda x nuqtaning shunday atrofi mavjudki, mana shu bajariladi. Bunda esa mana shu bajarilishdan bunisi esa mana bunga kelib chiqadi. O'z navbatida esa mana bunisi kelib chiqadi. Chunki bunga tegishli bo'lmagandan keyin butun fazodan demak bunga tegishli bo'lmagan elementlar esa bunga tegishli bo'lgan element kelib chiqadi. Ikkinchisi aksincha, y demak shunga tegishli bo'lsin deb oldik. U holda
Demek bunu x ayrı köşegen payet y tekişli bulsa demek bunu ki x ayrıgan aga tekişli bulmaydı. Bundan y noktanı şunday o y atıvaq mavcud bulup ana şu denglik bacarladı. Bundan ise ana bu kısımdaki kelip çıkardı. 7. Basitga ko'ra y tekişli int aga ekanligi kelip ega bo'lamiz. Şundan kılıp demek 7. Dastur ham spot kıldık. 8-chi tasdiq. Barcha ichki nuqtalar, ya'ni int operator quyidagi xossalarga ega. Int demak, barcha ichki nuqtalar to'plami butun fazani o'zini beradi. Agar demak, ya'ni barcha ichki nuqtalar to'plami agar qism. Ikkita to'plamlar kesishmasining barcha ichki nuqtalar to'plami ularning aloqada ichki nuqtalar to'plamining kesishmasiga teng ekan. A to'plamning barcha ichki nuqtalar to'plamining ichki nuqtalari demak, int agar teng ekan. Mana bu demak 4 ta xossalar esa isbotlari ko'rib o'tilgan. Isbotlarni esa o'quvchilarga demak dars davomida tashlab beramiz. Ya'ni birinchi xossa ketilgan, mana bu yerda 3-chi, 2-chi xossa ketilgan, mana bu 4-chi xossa ketilgan, barchasi ketilgan va shularga doir demak misollar ko'ramiz. Aytaylik, demak x1 a bu to'g'risida integral berilgan bo'lsin. U holda 5-chi tasdiqga yuqoridagi oxirdagi oldingi tasdiqlarga ko'ra, demak mana barcha ichki nuqtalar to'plami va o'sha intervalni beradi. Ikkinchisi esa, demak, yarim interval berilgan, x kamda x uch yarim intervali, ya'ni to'g'risi yarim intervalga berilgan bo'lsin. U holda, demak, x2 to'plamining barcha ichki nuqtalar to'plami interval, x3 nikam esa interval bo'ladi. Uchinchisi esa barcha ratsional sonlar to'plami bo'lsin. Bu holda uning ichki nuqtalar to'plami urush ichki nuqtalar to'plami demak bo'sh to'plam bo'ladi, ya'ni ichki urush nuqtalar to'plami bizlar int a kabi belgilab o'tdik. Bu bo'lgani uchun int bu. Mana barcha ratsional sonlar to'plami bo'lsa, u holda barcha demak mana shu bo'sh to'plam bo'ladi. Ya'ni 5-inchisi esa barcha butun sonlar to'plami bo'lgan bo'lsa, u holda int c teng bo'sh to'plam bo'ladi. 6-inchisi esa demak barcha natural sonlar to'plami berilgan bo'lsa, u holda demak bu ham esa bo'sh to'plam bo'ladi. Demak, quyida mavzularimiz, demak, mana shu adabiyotlardan foydalanildi. Demak, mana normal differensial teoremalar, differensial geometriya, mana shu asosda foydalanib, e'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.